Ish. Inshaalloh boy bo'lamiz. Ish. Jannatni eshigini ushlaymizu, ruchkasini, inshaalloh. Halqami, ruchkami ushlaganimizda ish o'shanda tugaydi, akalar. Siz bilan mandan zo'ri ham tugatalmagan ishni. Tugamaydi bu. O'lsak ham tugamaydi. Наоборот, ishni haqiqiysi o'lgandan keyin boshlanadi. Hatto hayotga javob berish kerak, qilgan ishlarga javob berish kerak, u problema ham. Ish, gap qisqasi, jannat eshigi ushalganda endi ish tugaydi. Nima demak? Ish, ish. Jannatni eshigini ushlaymizu, ruchkasini, inshaalloh. Halqami, ruchkami ushlaganimizda ish o'shanda tugaydi, akalar. Siz bilan mandan zo'ri ham tugatalmagan ishni. Tugamaydi bu. O'lsak ham tugamaydi. Наоборот, ishni haqiqiysi o'lgandan keyin boshlanadi. Hatto hayotga javob berish kerak, qilgan ishlarga javob berish kerak, u problema ham. Ish, gap qisqasi, jannat eshigi ushalganda endi ish tugaydi. Nima?